Men tadbirkorman. Xususiy do'konim bor. Do'konda turli mahsulotlar bilan birga tamaki ham sotiladi. Yaqinda bir tanishim tamaki harom qilinganligi haqida fatvo chiqdi deb aytdi. Shu to'g'rimi? Va agar shunday bo'ladigan bo'lsa, topayotgan pulim halolmikin? Muhtaram tinglovchimiz, o'sha eshitgan narsalari to'g'ri. Yaqin vaqtlarda bir necha yillardan beri musulmon yurtlarida muhtaram ulamolar, katta e'tiborli muassasalar tamakini haromligi, ya'ni tamaki chekish harom ekanligi to'g'risida fatvoni chiqarishdi va bunga amal ham qilib borilmoqda. Bu masalaning tarixini o'rganilganda ham qadimda musulmonlarda bu narsa mutlaqo bo'lmagan ekan, keyin turli omillarga ko'ra boshqa taraflardan musulmonlarga zarar yetkazish maqsadida sunniy ravishda joriy qilingan narsalardan bo'lgan. Va dastlabki paytlarda ko'pchilik buni qay hukmda harommi, halolmi, mubohmi boshqaligini bilmasdan turli muomalada bo'lishgan. Lekin keyinchalik hamma tushunib bu narsani durust emasligini, demak, ta'kidlashgan, haromligida qadimda ham fatvolar bor. Lekin bu narsalar oxirgi yillarda yangilandi. Chunki bu narsa butun dunyoni tashvishga solayotgan narsalardan biriga aylanib qoldi. Rasmiy hisob-kitoblarga qaraganda, Yevropa qit'asini o'zida bir yilda tamakini zararidan 1 million inson o'layotganligi to'g'risida, demak, ma'lumotlar tarqalgan. Shuningdek, buni orqasidan kishilarni zarar ko'rayotganligi, turli kasallar paydo bo'layotganligi, iqtisodiy zarar yetkazganligi va hokazo ko'p narsalar e'tiborga olingan. Musulmon ulamolarni mana shu tamakini haromligi to'g'risida chiqargan fatvolarda ana shu e'tiborlar ham hisobga olingan va tamakini haromligi to'g'risida 5ta, 6ta demak zararlarini ro'yxatga keltirib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislaridan va shariatning qonun qoidalaridan hujjat dalillar keltirgan. Shuning uchun mazkur demak savol sohibi bo'lgan tinglovchimiz e'tiqodlariga demak mahkam turib, o'zlarining do'konlaridan o'sha tamakiga joy qo'ymasalar nihoyatda yaxshi bo'ladi. Inshaalloh boshqa mahsulotlardan keladigan foydalarni barakasi bo'lib, bu fatvoda harom qilingan narsani demak shubhalik harom demak mablag'i ko'p mablag'larga aralashmaganligi nihoyatda yaxshi bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo mana shu demak aytib o'tilgan gaplarni javoblarini to'g'riligini ta'minlagan bo'lsin va hammamizni ana shu narsalarga amal qilib borishimizni nasib etgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.